Bugün ma boğma maşını oşayımız. Bugün düşümde şunda oşuğa meyvüçülerini yep şüküre kaptım karanlı. Keyin düşüm tuyuqsuz özgürep ma boğma maşını oşavasak, maşın egisi mundaq telefon qıptı. Anam yokturduk o. Burada. Amal yo'q deya gepitdim shu. Remote sistemlar depqonlarcha ba'zi o'ng'shalmagan kashinlarning javobi kecha-kecha tushimizga kirdi shunami ya. Shu yoqqa qarasak mashina o'ng'shilayotgan. Aşağıya quloq chiqaramiz. İlham quloq deyman shu. O'z kasbimizni suyash degan ajoyib bir uqumda. Bu mashinaningki ma'vo sanjavbiylarni bir to'g'ri almashtiryapti. Bu mashina keyin Xubishan moy bilan ko'tarildi. Keyin ko'tarilmas uloq qapti qaranglar. Keyin qarasak keyin Xubishanning modasining miya yerim deb ketibdi qaranglar. Ishqilib bu remochilikdagi ajoyib bir kasbga. Ba'zi yangi zapchas salsak o'ng'shalmaydigan, u zapchasni elitib konusini salsak o'ng'shilib qoldigan. Bunday his-tuyg'ular faqat shu kasbga singan, shu kasbni haqiqiy niyatga ustamlar obdan bildi. Remochilik bilan shug'ullanmoq siz o'ylagandek unchula oson emas. Ham siz o'ylagandek unchula jiq pul topadigan kasb emas. Shunga bu kasb sirti tug'anlar bu remochilikning bo'soqisdan bir otlab biqib, remochilik daryosiga butun bir chilab biqib, remochilikningki noyat tas kasb ekanligini biliblar. Shu daryoni petig'li deb layl tiplakin bu kasbdan chiqdi. Shuningdek haqiqiy hunarmandlar, haqiqiy kasbkorlar uni joyiga kelib qolamay biz avara. Masalan, chorjon qo'y, atalmish shiliqi moyni azaydigan oltin kumlach, hamda bakninki ig'ziq chaplab qo'ydigan karta. Ish qilib men ularni sanab bulamdan bildiganlar inkasrani qoldiringlar, o'rtoqlashimiz. Mashina o'ngshaylaylamizdan. Shuningdek bu machisallingninki Xubishansimo ichilib yipildigan bo'ldi qaranglar. Oxirida mush mashina asrash kasbi bilan shug'ullanayotgan ustamlarning ishlarini o'ngishib bo'lishini, o'ngshayotgan mashinalarning texim uzun yo'l yurishini umid qilaman. Bu mashinaning keyin Beijingchisini o'ngshaydigan bo'ldik qaranglar. Keyin Beijingchin o'ngshig'il bo'lamdi, bo'lmamda inkasrani qoldiringlar billah.